kadrdalar bazı mavzular doğrusu da mülahaza münazaralı bahslar olup getirdi. Ben vaxt manası da kiralmayıp ben. Lekin şu meselelerde özümünü münasabatımını bildirmek için ben. Birinci mesele. Adliye Vazirliğinden davlet degen bir resmi kişi Adliye Vazirliğinin namıdan bazı gaplarını yapardı. O kişi Adliye Vazirliğinin namıdan yaparlar. Kanuni esasını rukaçlı yaptılar. Doğru, hakları var. Lekin bu gapni yaparlar domlalarga karata aytilayotgan de domlalarını umumiyleştirmeslik gerek. Bu bir. İkinciden domlalar ahlak meselesi de bir narsani halal, bir narsani haram ekanligini aytarken kanun uşa halal haram meselelerini tahlil qilmaydi. Ve domlalar odatda kanuni asoslarda kimnidir e'tiqodga majburlash yo'qligini juda yaxshi bilishadi. Bu odatda xalqqa murojaat qilinarkan, xalqni aksari musulmon bo'lganligi uchun ularning e'tiqodiy tushunchalaridan kelib chiqib gapiradi. Endi ba'zi odamlarga, masalan, mast qiluvchi ichimliklar harom degan gap, ichsang jahannamga tushasan degandek eshitilgan bo'lsa, u o'shanday talqin qilgan bo'lsa, bu hech kimni majburlash hisoblanmaydi. Qonunning qaysi nuqtasida bir musulmon odam bir boshqa bir odamga islomiy tushunchalarni gapirsa, uni majburlagan bo'ladi. Qonunning qaysi bandida? Vijdon erkinligini aytayaptilar. Ha, vijdon erkinligi ta'minlangan mamlakatda yashayapmiz. Nimaga aynan vijdon erkinligi tushunchasini domlalarga talqin qilyapsiz? Dahriylar, ateistlar ertakech to'xtamasdan islomni tanqid qilib, qoralab, payg'ambar alayhissalotu vasallamni haqorat qilib, musulmon bo'lganlarni har turli nomlar bilan atab yotibdi, terrorist deb yotishibdi. Bu vijdon erkinligi ularga ham tatbiq qilinishi kerak. Nimaga aynan nishonda domlalar? Nimaga? Qonunni shaxsiylashtirmasligimiz kerak. Qonunni shaxsiylashtirmasligimiz kerak. Qonun hammaga barobar. To'ppa to'g'ri. Dinda majburlash yo'q. Bizni domlalarimiz inshaalloh robbil alamin dinda majburlashmaydi. Ha, hikmat bilan chiroyli gapirishlik tavsiya qilinadi. O'zbekiston musulmonlari diniy idorasi qoshida ulamolar kengashi bor, muftiy hazratlari bor. Ularning rahbarligida bizni imomlarimiz qonun doirasida o'zlarining faoliyatlarini yuritishyapti. Nimaga aynan domlalarga hujum? Nimaga aynan domlalarni ya'ni o'zlari o'rgangan da'vat vazifalariga qarshi gapirilyapti, men tushunmadim buni. Davletov janoblari Adliya vazirligining nomidan gapirar ekansiz, Adliya vazirligining nomidan aytayotgan gapingizni shaxsiy tushunchalaringizga aralashtirmasangiz degan fikrimiz bor, munosabatimiz. Biz ham bir fuqaro sifatida bu munosabatni bildiryapmiz. Mening munosabatim O'zbekiston musulmonlari diniy idorasining rasmiy munosabati emas. Shaxsiy munosabatim O'zbekiston fuqarosi o'laroq aytayapman. Biz masalan imomlarimiz masjiddan turib ba'zi narsalarni halol haromligini gapirsa, hech kimni majburlamaydi. Xohlagan ishini qilsin deyapti. Lekin musulmonman degan odam, "Oy, axloqli bo'lsin" deydi. Buni endi yetkazish uslubida ba'zi tanqidlar o'rinli. O'rinli, to'g'ri. O'shunaqangi tanqidlarga bizning imom domlalarimiz, ulamolarimiz to'g'ri xulosa chiqarib, go'zal mavoiza bilan to'g'ri uslubda dinni yetkazishlikka harakat qilishyapti. E'tibor bergan bo'lsanglar, biroz qo'pol, biroz keskin suhbatlar sababli ba'zi voizlarimizga tanbih berilyapti. Uni ba'zi o'rinlarda ishdan chetlatilyapti. Unga ham tarafkash bo'lmasanda, lekin bizni domlalarimizga iltimos, tilaklarni uzatmanglar. Domlalarimiz o'zlarining ishlarini qo'ldan kelgancha harakat qilib bajarishyapti.